Hadi. Ha. Ha, mashinangiz berib turing. Hozir gaplashdik-ku, hozir. Xo'p. Benzini yo'q dedim. Hozir Ikkita nimasi bor, ikkita palichka qolgan. Akamniki borib kelaman. Men benzin uchun chiqqanim yo'q-da, benzin hamma joy ocharadi, navbatda turishim kerak. Akamniki yaqin boraman, kelaman. Yaqin bo'lsa ham yoqilib ketadimi? Xo'p, hadi, shuni boraman, kelaman mashinada. Qizg'anmang, 500 metr. Qo'ymading-da. Bitta savol beraman, shunga aniq javob bersang beraman. Savolmi? Ha, bitta savolim bor. Shunga javob bersang bering, bering. Bu savol agar topsam berasan mashina. Bu savolni ko'pchilikka berganman, lekin topolmaganda. Bo'ldi, topsam berasiz, aniq berasiz. Benzinga ham qaraymiz. Yo'q. Bo'ldi. Ayting savolingizni. 4 ta etajda bitta balkon bor. 4 ta etajda bitta balkon. O'sha savolimni topib ber, bo'ldi. Men senga javob berib beraman o'sha. 4 ta etajda bitta balkon. Dachada, dachada shuni. Kashelagimda pulim bor, borib benzin solib, borib kelsin, faqat xavfsizligini ta'minlab borib kelasan. Topsang faqat savolimni topsang. Bo'ldi. 4 ta etajda bitta balkon. Bu dachada. Yo'q. Men adashtirib beryapsan hozir YouTube'da. Yangi domla. Ha, to'xtab turing, savol berdingiz. Yangi domla. Yangi domla shunaqa. Yo'q. Yangi dom emas. Nima to'g'ri keladi shu? Yo'q. Eski SSRski domla. Yo'q. Ko'pchilik topolmagan lekin. Oğlum topsang beraman. Qurilmagan domda. Yo'q. Qurilmagan dom etaj bo'lmaydi-yu. Qiynamasizda. Bitta mashina borib kelishga. Endi qiynalib olsang qadriga yetasan-da o'g'lim. Top chaqirib berdim, hali ayting. Topolmadingmi? Yo'q, topolmadim. Mana 4 ta etajda bitta balkon deyiladi. Qanaqasi 4 ta etajda bitta balkon? 4 ta etaj bitta balkon mana. Shu javob. Javob shu. Qisqa va ma'noli bo'ldi. Mashina beringman, yetib qo'ya qoling. Mana shu ko'rasizlar. 5 kun borib kelaman. Rostdan bermay